yigirma oltinchi trek kechagi kirgan savdogarlardan qudalarning bugun aniq kirish xabarlarini bilgan edilar nariroqdan kuzatib kirish uchun hasanali yo'l ustiga ketgan yusufbek hojining o'zi ish boshida turib oybadoqqa tashqari hovlini tozalatar edi ichkarida bo'lsa o'zbek oyim qo'shni xotinlardan bir nechasini hasharga aytib hammani joy cay joyiga qo'ydirg'an hovli yuzini ham yog' tushsa yalag'unday holga keltirgan edi ammo o'z uyini bo'shattirib gilam solib qo'yg'anig'a endi uch kunlab bor qudalarning ziyofati uchun kerak bo'lgan hamma narsalarni ham hozirlatgan ular kelib tushdi deguncha bo'g'izlatish uchun deb bir g'o'non qo'yni og'ilning ustuniga qantattirib qo'yg'an edi kumush bilan zaynabga atalib olingan xon atlaslarga ko'ngli to'lmay har nechukda tegi nozik bu bo'lsa endi ko'p kiydi atlasni yonig'a yana bir xitoyi latta olingiz deb marg'ilonliq ko'ylagini bir qo'sha qildirg'an bitta xitoyi jujum mursakni kam ko'rib yonig'a o'zining qiymatbaho zarrin mursagini va ikkita ro'ymolga ham qoniqmay o'zining kelinligidan o'rolmay qolgan qalmoqi sallachasini ham qo'shgan edi zaynab ham uncha xafa ko'rinmas qaynonasining buyruqlarini eski holicha bajarib yurar va hozirda uyga kirib olib mehmonlar kelib tushdi deguncha oldilarig'a yozish uchun dasturxon yasatar edi o'zbek oyim hasharchi xotindan biriga tandirga o't qo'yishni buyurdi da o'zi zaynabning oldiga keldi dasturxoning bittimi qizim bitta tashqarining asali kamga o'xshaydir kam bo'lsa darrov ombordan keragicha olib chiq undan keyin xamiringga o'zing qara oybotoqning qo'li tegmas xamir gup berib ketibdi ha dasturxoning tuzuk varaqini esingdan chiqarmaginop beri keling yusufbek hochi boshida oq to'ppisi va egnida oq olacha to'ni bilan ustidan belini bog'lagan edi o'zbek oyim yonig'a sekin sekin yurib keldi nima gap dasturxonlarimizga bir qarab qo'yingchi o'zingga yoqsa bo'pti qassob aytganmisiz tag'in ular kelgandan keyin shoshib qolmaylik qassob tayyor hozir bo'g'izlatsak bo'lmaydimi hey, yo'q osh egasi bilan shirin ha aytgandek qudangiznikiga yuborgan kishingiz keldimi asal uchun shoshib borg'on zaynab to'xtab otasini og'zig'a qaradi borib keldi alimbek dalasiga ketgan ekan xotin qudalar kelishmoqchi bo'lishibdi. Zainab asalga ketdi hoji o'zbek oyimni yonig'a yurib keldi va sekin so'radi Zainab xafa emasma nimaga xafa bo'lardi axir so'raymanda tuppa tuzuk ha tashqaringizdan oybodoq qutulayozdimi qutulib qoldi ha mahalladan ham uch to'rtta kishi aytdim ha yaxshi oshni ko'proq qilish kerak ho'p bo'ladi o'g'ling qayerda ko'rinmaydimi tashqarida ediyu boya shu yoqqa kirgandek bo'lg'anedi buzar buzarga chiqqandir oybodoq tashqarini yig'ishtirib kirdi hoji mehmonxonaga chiqib ketdi o'zbek oyimning amricha oybodoq zaynab va hasharchi xotinlar kulcha yasashga o'ltirdilar kun tushdan oqqanda hamma saramjom olingan edi o'zbek oyim to'yga boradirg'on xotinlarday yasang'an egnida odimi xonatlas ko'ylak boshida oq shohi dakana ko'zida surma edi o'zbek oyimning kelinni xor tutar ekan demasinlar sen ham o'zingni tuzat deb aytgani uchun zaynab ham tamom ipaklarga ko'milib yasang'an kecha erga tekkan yangi kelinlar suratiga kirgan edi zaynabning onasi mohira oyim opasi bibi va yangasi hanifa nisolar ham kelishdilar o'zbek oyimning ko'ngil tortar qo'shnilardan karima otin sharofatchevar va mahinabonunlar ham yasanib tusanib chiqdilar o'n chog'li xotin bo'lishib sovutmachoq dasturxonga o'tirishdilar o'zbek oyim majlisga marg'ilonlik qudaning odamgarchilikni bilishidan otabekni toshkentdan uylantirishga qarshi lommim demay qaytag'a o'zi kuyov bilan birga kelib to'yni o'tkazib ketganidan marg'ilondagi obro'sidan va davlatidan bast qilib aytar edi bechoraning bor yo'g'i peshonasidagi bolasi shu bizning kelinimiz otabekni o'z bolasidan ham yaxshi ko'r o'g'lim bo'lsa shundoq bo'lardida mendan keyin hamma davlatim shuniki ilohi omon bo'lsin der ekan ha aylanay quda qarz ikki qo'ldan chiqadir deganlar buzoq yaxshi bo'lsa ikki onani ham emar ekan quyoshning qizdirishidan changi chiqib ketgan hovlig'a suv sepib turgan oybatoq tashqaridagi guldur guldurni eshitdi va chopib mehmonlar o'ltirgan uyning darichasi yoniga keldi kelishganga o'xshaydirlar o'zbek oyim gapirib turgan so'zini yarim yo'lda qoldirib o'rnidan turdi va mehmonlar ham unga ergashdilar zaynab bo'zarg'an holatda uyga yugurib ketdi o'zbek oyim boshliq xotinlar havli yuzasiga tushdilar mohira oyim qizi hushro'yning qulog'iga nimadir shivirlab kulib qo'ydi o'zbek oyim o'rta eshikka borib yetmagan ham edi narigi yoqdan qo'shnining bolasi keldi voy qanday o'zbek oyim cho'ntagiga qo'lini solib 5-10 pul olib berdi bola orqasidan hasanali ko'rindi qani oyi ko'rmanani beringchi men sizni qochoq kelningizni tutib keldim yo'lakdan oftob oyim ko'rindi paranjisi boshida chashimbandi qo'lida edi assalomu alaykum sochang to'xtang ilgari meni suyinchimni o'ndirib oaan mayib mayli bu kishi qudachangiz oftoboyim bo'ladilar assalomu alaykum Va alaykum assalom. keling qudacha o'zbek oyim bilan salomlashib quchoqlasha ketdilar o'zbek oyimdan keyin boshqa xotinlar ham uning bilan ko'rishib chiqdilar hammaning ko'zi alangjalang edi kumushni axtarishar edilar kumush hali ichkariga kirgan emas o'zbek oyimning ikki ko'zi yo'lakda hasanali bir yo'lakka va bir o'zbek oyimga qarab nima uchundir ko'zini qisib qo'yar edi Xotinlar bilan ko'rishib chetda turgan oftob oyim qudasi yoniga keldi uyalib turgandir hay posha kelin bizlar kutib qoldik a gel. uyalmang keling keling bolam kelavering Hasan hasanalining ko'rmanasi bo'lsa tayyor Ali yo'lakka qarab imladi qip qizarg'an holda kumush ko'rindi paranjisi qo'lida qora atlas ko'ylak egnida zangor latta mursak ustida oq shoxi ro'ymol boshida edi shahlo ko'zlari kulimsirashga yaqin holda uyatliq edilar <laughs> mana bu kishi qaynonangiz begoyim bo'ladilar kumush salom berdi va qo'lidagi paranjisini yerga tashladi yugurib kelib o'zini o'zbek oyimning quchog'ig'a oldi o'zbek oyim ham uni mahkam siqib quchoqlab olg'an yuzidan shap shap o'pib aylanib o'rgilar va tikilib tikilib nima uchundir yig'lar edi kutib turgan xotinlar mohira oyim xushro'y va hanifalar kumushni ko'rgan on bir birlariga qarashib lablarini tishlashdilar qaynona kelin bir daqiqa chamasi ko'rishib qoldilar so'ngra kumush boshqalar bilan bir bir ko'rishib chiqdi o'zbek oyim har bir xotinni kim bo'lganini unga tanitib bordi eng keyin orqadan zaynab ko'rindi chunki ul uydan endi chiqib kelgan edi o'zbekoyim kulib kumushga qaradi qani <laughs> o'zing tanichi kim ekan bu kumush hayron bo'lib qolmadi ipaklar ichra g'arq bo'lgan zaynabga qarab olib unga tomon adim tashladi zaynab opam tamam ikki kundash ko'rishib turganda yo'lakdan <laughs> yusufbek hoji ko'rinib qoshadirgan xotinlar <laughs> o'zlarini chetga oldilar <laughs> hoji ularning oldig'a yuzaga chiqqach oftob oyim salom berib ro'ymoli bilan tomoq ostlarini o'rab oldi hoji qudachasi bilan so'rashdi <laughs> barakalla singlim barakalla qaytaver charchamay keldinglarmi men sizlarni ovora qildim qildimo qani begotasi, ko'r manani beringchi ha mana kumush uyalib zo'rg'ag'ina salom berdi va yusufbek hojining yaqiniga kelib bo'yin egdi hoji qo'li bilan kumushning yelkasiga qoqib suydi va kumushning manglayiga tegizib olgan o'z qo'lini o'pdi bizning marg'ilonda ham shunday kelinimiz bor ekanku biz bilmay yo'lg'an ekanmizda bizni shunchalik siylab kelibsizlar bu yaxshiliklaringiz bizdan qaytmasa xudodan qaytsin alloh taolo yoshlarga tinch va barakatli umr bersin ilohim taqabbul duo ollohu akbar hamma duog'a yuz siypashdilar so'ngra yusufbek hoji kumush bilan zaynabga qaradi men sizlarni ko'rishib turganingizni ko'rib juda quvondim bundan so'ng ham shu yo'sinda bir birlaringizga egachi singildek bo'lmoqlaringizni tilayman qani mehmonlarni ichkariga olinglar qani marhamat ichkariga kirsinlar <laughs> qani o'tinglar <laughs> o'tinglar ay oybodoq tezroq choyingga qara ha bechoralarning aravada ichagi uzilgandir men sizlardan juda xavaman. aytsangiz aytmasangiz biz juda uyatlik bo'lg'onmiz qani yuqorig'a oftob oyim to'g'riga harakat qilsa ham kumush boshqa mehmonlardan uyalib to'xtadi o'zbek oyim uni qistab tushdi iymanma kumush bu bukun erta bizga yangi kelinsan uchinchi kundan boshlab sen mug'ombirning boshingda tegirmon yurg'izishimni o'zim yaxshi bilaman <laughs> ha yana hali sen mani sovunimga kir yuvib ko'rganing yo'q to'rga <laughs> oftob oyim va mohira qudachalar <laughs> o'ltirdilar oftob oyimning so'liga kumush kumushning yonig'a xushro'y mohira oyimning o'ngiga xanifa, undan keyin karima otin sharofat chevar va mahinabonunlar qator chizilishdilar eng oyoqda o'zbek oyimning o'zi o'ltirdi karima otin qo'l ochib duo qilgandan keyin o'zbek oyim xush kelibsiz qildi Mundan so'ng hammaning ko'zi ittifoq qilg'andek kumushga tushdi kumush uyalib yeriga qaradi bir necha vaqt jim qolishib mohira oyim oftob oyimdan so'radi marg'ilondan yetib kelguncha ham juda bir yerga yetgandirsizlar uncha charchaganimiz yo'q o'zi marg'ilondan toshkentgacha arava yo'li o'n kunlik ekan biz charchamaylik deb sekin sekin o'n ikki kunda keldik yo'l loydir yo'q loy emas yo'l juda yaxshi ekan ikkiyoqda ko'm ko'k maysa qirlarida lolalar yo'lni juda ham tomosha vaqti ekan kelmaganlaringizda otabekni endi sira ham yubormaslikka qaror qo'ygan edim boohida o'g'lim 3 yildan beri oy sayin marg'ilonga qatnab zerikmadingmi endi ular ham kesin axir deb yo'ldan to'xtatgan edim kumush otabek ismini eshitgach sekingina ko'tarilib qo'ydi oftoboyim hasanalidan hamma sirni o'rganib olg'an shuning uchun o'zbek oyimning davdirashiga tushundi yuzimizga solmasanmiz ham juda uyatliq bo'lg'anmiz zaynab dasturxon ko'tarib kirdi va mehmonlarga xush kelibsiz aytgandan so'ng dasturxonni yozdi dahlizdan oybodoq qo'lida yasalg'an barakashlarni olar ekan bir ikki qayta yer ostidan kumushga ko'z yubordi va kumushning ko'zi ham uning keyingi qarashida to'qnashib oldi barkashlar qo'yilib bo'ldi oybodoq to'rt choydish choyni mis tegligi bilan kirguzib berdi zaynab choydishlar yonig'a mehmonlarga choy quyish uchun o'tirdi o'zbek oyim chiqib borg'an oybodoqni to'xtatib so'radi oybodoq labbay qaraginchi qassob kelganmikin boya kelgan edi oyimlardan fotiha olib bersangiz qo'yni chiqarib berardim yaxshi fotiha berasizmi quda fotiha beringiz oyi qo'y sizga atalg'an fotiha berish sizning haqqingiz biz bo'lsak fotihani ko'p berganmiz o'zbek oyim ham siz bering degandek qilib oftob oyimga imladi oftob oyim uyalinqirab fotiha berdi oybadoq chiqqandan keyin dasturxonga qaradilar va oling oling bilan bir birlarini qistasha boshladilar boyag'idek ko'pchilikning ko'zi kumushda edi ayniqsa o'zbek oyim suqlanib unga qarar va tomoqqa qistar edi ol bolam ol men tomoqdan uyalaturgan kishini yomon ko'raman yoki yani... eshikdan kirishingdanoq sensiray boshlaganim uchun xafa bo'ldingmi yo'q xafa bo'lish emas suyundim <haz <hazı tiếngiz> sansirashingiz uch yildan beri kumushni bolam deb yurganingizni bizga ochiq anglatdi ayniqsa men buning uchun sizdan minnatdorman quliq <laughs> kishi o'z bolasini sensiraydir aylanay begonani ham sensirasinchi <laughs> Men ham chimildiqdan chiqishim bilanoq ok. sensiragan edilar <laughs> men yaqin ko'rgan kishimni sinsiray sı olmayman hay kumush ol jilla qurisa anavi varaqidan bir ikkita yegin yuraging uzilgandir ha olaqol ol charchadim shekilli ishtihon bo'g'ilgonga o'xshaydir ishtihong bo'g'ilg'on bo'lsa charchaganingniki emas eringni sog'inganingniki ey oling quda oling siz yoshlarni qo'yavering bularni yigit asrasa siz bilan meni tomoq asraydi o'rgilay qani <gən>, olinglar olinglar olinglarlng yana kulgu boshlandi oftob oyim o'zini tutolmay kular edi kumush ham ochiq kulib kulgi külü orasida zaynabga qarab oldi zaynab ham kular edi oftob oyim kulib javob berdi mani <gən>, ham ishtahom bo'g'ilg'andek hoy aytgandek otabekni ko'rdingizmi? yo'q tashqaridamikan zaynab yo'qemishlar boya otang ham so'ragan edilar qayoqqa ketgan ekan aqlsiz ertalab senga hech narsa demabmidi ertalab mendan uz to'nlarni so'rag'an edilar men to'nni berib qayoqqa borishlarini so'raganimda bir joyda ishim bor degan edilar zaynab zimdan kumushni chaqib oldi kumush loy kabi bo'shashib oftob oyim ham og'ir tortdi zaynabning qarindoshlari kulgan simol bir birlariga qarashib oldilar o'zbek oyim oradan o'tgan sirni payqadi birorta zarur ish chiqqandir dedi shu vaqt darichadan ali ko'rindi qo'lida bir mesh qimiz ko'targan edi darichadan turib mehmonlarni xush kelibsiz qildi va qimizni uzatib oftob oyimga qarab kuldi qimizni kuyovingiz sizga kirgizdi <laughs> baraka topsinlar oftob oyimning hushi o'ziga kelib kumushning yuziga qon yugurdi anavilar bo'lsa endi bularning holiga tushib bo'zrayishdilar qimiz bilan yengillashgan o'zbek oyim hasanalidan so'radi qachon keldi hozir qayoqqa yo'qolgan ekan ahmoq kecha hoji unga ish buyurgan ekanlar bilmadim kecha nima bilan ovora bo'lib xizmatni unutgan va bu kun ertalab eshiga tushib mehmonlar kelguncha borib kelarman deb shunga ketgan ekan boraturgan joyi uzoqroqda bo'lib kechikkan va yo'ldan kela turib bu gunohiga ikki mesh qimiz olgan hali qimizni menga berib kirib ayting juda uyatli bo'ldim kechirsinlar deydi yo'q kechirilmaydir qimiz o'zi nima degan gap o'zimiz juda cho'llab kelgan edik shuning uchun kechirdik ba'ldi ba'ldi men kechirganingizni chiqib aytaman chiqib ayting ayting Siz chiqmush. kumush baqadek qotib o'ltirgan Zainabga qaradi va qirab javob berdi men men <laughs> ham kechirdim <laughs> sizni ikki boshdan kechirishingizni o'zim ham bilardim <laughs> nega o'zi kirmadi qaynotasi bilan so'zlashib Hasan Ali ketgandan keyin o'zbek oyim oybadoqqa Ay qimizni miz tog'orogqa bo'shatishga buyurdi qo'y so'yilib tayyor bo'lgan edi o'zbek oyim qudachasining rayini so'radi nima buyurasiz qudacha mendan so'rab o'ltirmang mehmonlar nima xohlasalar biz ham o'shanga rozimiz o'zbekoyim tomoq buyurish uchun hovliga tushdi Zainab miz tog'orag'a ag'darilgan qimizni cho'michlab kosalarga quyib mehmonlarga tutdi to'rda qutidor uning yonida mahallaning imomi yunus muhammad ohund yurt og'asi pirnazar jallod va sotiboldi otliq yana bir keksa o'ltirar edilar pirnazar jallodning yonida otabek va sotiboldi akani qatorida yusufbek hoji edilar oyog'da hasanali meshdan qimiz quyar edi so'z to'rtinchi kuni bo'lib o'tgan qipchoq qirg'ini ustida ketib yusufbek hoji bu to'g'rida so'zlar edi men biz xalqning odam bo'lishimizdan tamom umidimni kesib qo'ydim esimni taniganimdan beri amal demay mansab demay faqat shu musulmonlar manfaatini ko'zlab kelib oyog'ida o'zini qushbegi ming boshi olg'an uch to'rtta manfaatparastlardan go'yo yosh bola kabi aldandim ululamir bo'lg'an kishi ham shu manfaatparastlarning harob fikrlariga quloq berib bizdek odamlardan bu to'g'rida bir og'iz kengash so'rashni unutdi hol buki musulmon qul balosidan uni najotga chiqarguvchilarning bittasi biz edik natijada ersa so'zi so'z kengashi kengash bo'lg'anlar shu uch to'rtta kallabuzarlar bo'lib bizga o'xshaganlarning darajamiz yosh boladek aldanish ekan ey hoji hamma fasod ulul amirda agar ulul amir durust odam bo'lsa uch to'rtta muttahamning yomonlig'i hech qayerga bormas va buncha gunohsiz bechoraning qoni o'rinsiz to'kilmas edi janobi payg'ambari xudo hadisi shariflarda aytadurlarki bismillahi rohmanir rohiym qola an nabiyu alayhissalom izovassada al amru ilo g'ayri ahlihi fantazir assoada ya'ni ul sarvari koinot marhamat qiluvlarkim agar bir qavmning ishi noahl odamga topshirilgan bo'lsa bas o'shal qavmning qiyomatini yaqin bil ya'ni halokatiga muntazir bo'l bas bizning korlarimiz ham ko'p fursatlardan beri noahl odamlarning qo'lig'a qolib va har zamon ul nobakorlar bizlarning boshimizga anvoy kulfatlarni soladirlar e ilohi kor batlari o'z boshlari birla daf bo'lg'ay saddiqda yo rasululloh

shu manfaatparastlar ta'sirida qoraydi <laughs> yoshim oltmish beshga yetib bir vaqt bo'lsin ibodatimni janobi haqqa bevosita yo'naltirganimni va ko'ngil ko'zim ochilib qilgan sajdamni xotirlay olmayman bu aldanish ersa haq tarafidan bir tanbeh bo'lmaganlarga bo'lishmoqchi bo'lganim uchun bir kinoyadir endi bundan keyingi besh kunlik umrim dunyo mojarolaridan etak silkib toshai oxirat tadorigini qilmog'im uchun g'animat ko'rinadir bu so'z majlisga bir ma'yusiyat berdi ko'p vaqt hammalari sukutda qoldilar hojining gapi ayniqsa pirnazar akaga ta'sir qilgan edi ul o'z hunari ruhida mulohazasini so'zladi yomonlarni bitta bitta terib terib bosh kesmasdan elni tinchish qiyin <laughs> to'g'ri aytasiz jallod bu taqdirda yoningizda o'tirg'an bizning o'g'ilni ham ko'magingizga chaqira olasiz qutidor yer ostidan otabekka kulimsirab qaradi otabek dadasining kinoyasiga tushunib qip qizil lavlagidek bo'ldi yaxshiki qutidor va Hasanaldan boshqa hech kim bu kinoyaga tushunmas edi pirnazar aka jiddiycha otabekka qaradi otabek menga o'xshagan jallotgina emas amiri lashkar bo'la oladir. siz fotiha bersangiz va otabek amr bersa men xudo haqqi yomonning boshini olishdan qaytsam bizning kattadan kichigimizning topqan tutqanimiz faqat bosh olish biz o'ylaymizki go'yo bosh olish bilan olam tinchiydir va biz o'z xohlaganimizni qila olamiz tuzuk jallod aytganidek yomonning boshini olmoqqa men ham qarshi emasman lekin buning nozik shartlari bor avvalo manfaati shaxsiyasidan kechib faqat el baxti uchun bosh tikkanlar jamoasi kerak va bu jamoaning o'z maslaki yo'lida kuzatgan ma'lum bir nishonasi bo'lmog'i zarur ana shundan keyin haligi nishonaga qarab intilishda oyoq ostiga elashgan cho'p xaslarni supura borish lozim mana shundagina to'kilgan qonlar o'rinlik va mashru berilgan boshlar chin qurbon hisoblanadirlar yugqsa sizning bosh olishingiz ham ana ularning qirg'inidan farqlik bo'lolmas shu yoshga yetib bu xalq orasida haligi jamoani uch to'rt nafardan ortiq uchratolmadim afsus